Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Mana uyim. Bu mani ko'cham. Ko'rdinglar? Bunaqasiga ko'rsatyapti. Ko'rasizlar? Hozir mahallamizda mana uyim tagida chorshanba bozor keladi. Mana shu chorshanba bozorda 100 lira, ya'ni o'zbek so'mida 30 ming yoki 33 ming pulga qanaqa sabzavot yoki mevalar olish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Üç tane bolgarskiy oldim. 15 TL bo'ldi. 15 TL bo'ldi. Mana limon. Tamam, teşekkür ederim. 7 TL oldu. Bir dona olamiz 5 TL ekan. Otuz TL. 45 TL bo'ldi. Mana shu baqlajon. Pomidor 20 TL, 37 TL'li oldim. Tak, qaranglar. 40 mı? Tamam. 40 oldu. Mana shu 3 ta dona. Banan. Bir kilo.